Bismillah. Xo'p. Endi sizlar so'raysizlar. Bir boshdan xolislaringiz qamasin bittalab so'raymiz. Bu yerda o'zlaringizda chiqmagan, tushunmay qolgan savollaringiz bo'lsa, misol uchun ikkilangan savollaringiz bo'lsa berasizlar. O'shani yechib ketaveramiz. Xo'p, aniq shubhasiz to'g'ri yechilgan savollarga ortiqcha to'xtalib o'tirmasdan ishlab ketaveramiz. Xo'p, qani aytaverasizlar, o'sha misollarda birgalikda yechib ketaveramiz. Seksen sekiz bin doğrulik stof. Hop, nechinchi? Yetmiş altıdan göre. Bir boshdan. Xo'p, bir boshdan to'xtalsak, bir boshdan ham to'xtab ketaveramiz. Xo'sh. Xo'p. Yana bitta narsani e'lon qilib ketaylik. Xo'p, Jabborova Dilafruz opa anaqa agar mobodo darsimizda bo'lsa, anaqa guruhga misol tashlabdi. Iloji boricha ulechkamga misollar tashlasalaringiz, o'sha misollarda yechib, o'sha savolni guruhga tashlayman. Savolni izidan birdaniga o'sha savolni yechimini ham birdaniga guruhga tashlab ketaveraman. Hamma ko'rib, mana qilib ketaveradi. Xo'p. Bu variantni ham to'liq tahlil qilamiz, faqat testlikda. Xo'p, 1 taqsim kosinus kvadrat bo'lish uchun albatta tanginiz bo'lishi kerak. Tanginiz. Xo'p, bu yerda demak 2x minus 3 bo'lishi kerak. Bundan hosil olganimizda tangens hosilasi 1 taqsim kosinus kvadrat 2x minus 3 bo'ladi. Endi 2x minus 3'ten hosil olsak 2 oldiga ko'paytirish bo'lib tushadi. Mana bu yerda ko'rib turganlaringizdek ko'paytirish yo'q. O'sha ko'paytirilgan 2'ni yo'qotish uchun oldiga 1 taqsim 2 qilamiz. Shunda oldiga ko'paytirish bo'lib chiqqan 2 yo'qolib ketar ekan. Xo'p, javob tangens 2x minus 3 taqsim 2 plus s javob bo'ladi. Xo'p, sal tezlashtirib o'tamiz. Agar 5000 550 5000 qanaqadir n 52 6 xonali son 18 ga qoldiqsiz bo'linsa, n ning qiymatini aniqlang. Xo'p, 18 ga qoldiqsiz bo'linishi uchun albatta ikkita son, ya'ni 2 va 9 ga qoldiqsiz bo'linishi kerak. 2 ga bo'linishi aniq, chunki oxirgi raqam 2. 9 ga bo'linishi uchun raqamlarning yig'indisi 9 bo'lishi kerak. Xo'p, endi toping. Xo'p. Hozir. Gulasal opa, Ernazarova, iltimos anaqa mikrofonni o'chirib qo'ying. Xo'p, 5 5 3 ni qo'shsak 13, 13, 13 ga 5 ni qo'shsak. Xo'p, 13 ga 5 ni qo'shadigan bo'lsak, 13 ga 5 ni qo'shadigan bo'lsak 18, 18 ga 2 20. Demek 20'ye kaç rakamını koşsak 9'ya bölünadı? 7 tane. Cevapsı. Hop. Fonksiyonun hasılasını anıklayın depti. Demek 4 aldı geçip geladı. 4 ile 6 kıskarsa 2x kub taksım 3 buladı. Bunda 3 aldı geçip gelse x'nin kvadratı 3 ile 12 kıskarsa 4. Hop. 2x kub taksım 2x kub taksım 3 minus x kvadrat taksım 4. Hop, kengisi. Tenglama neşte hakiki ildizge ege? Neşte hakiki ildizge ege? Hop, modul katlaşken, demek modul katlaşken tenglamalarda birinci x'ni y'den katta yoki teng deb işlemiz. Hop, katta yoki teng deb işlediğinden bulsak, moduldan o'z holicha chiqadi. Moduldan o'z holicha chiqadi. Xo'p.
moduldan o'z holicha chiqadi va x minus y bilan x minus y qisqarib ketadi. Demak, mana bu yerda teng belgisini olib tashlaymiz. Hech qachon x y ga teng bo'lishi mumkin emas, chunki baqirish nol bo'lib qoladi. Xo'p, shunda bizda x kvadrat minus 5x plus 6 qoladi. X y'dan katta bo'lganda. Va bu holatda x 1imiz 3 ga, x 2imiz esa 2 ga teng bo'ladi. Xo'p, y'dan katta 2.71 dan taqriban katta bo'lish uchun 3 ni olamiz, 2 ni ola olmaymiz. Demak, xo'p. Nech daqiqa hozircha bitta. Keyingisi x kichik bo'lsin y'dan. Y'dan kichik bo'ladigan bo'lsa, y'dan kichik bo'ladigan bo'lsa, xo'p, mana bu x minus y ning oldiga x minus y qilib chiqarib, oldiga minus qo'yamiz va mana bu minusimiz endi plus bo'lib ketadi. Natijada x kvadrat plus 5x plus 6 teng 0 bo'lib qoladi. Xo'p, bundan x 1 ni topsak, x 1 ni topsak minus 3, x 2 ni topadigan bo'lsak minus 2. Ikkalasi ham 2.71 dan kichik bo'lgani uchun, demak, 3 ta yechimi bo'lar ekan. 3 ta haqiqiy yechimga ega bo'ladi. Xo'p. Keyingi savolga o'tamiz. 80. Agar arifmetik progressiyada 6-chi xat minus 3 ga, d 0.2 ga, n, demak, minus 33 ga teng bo'lsa, n ni aniqlang debdi. Xo'p, A1 ni topish uchun A6dan 5 ta dana ayirishimizga to'g'ri keladi. 5 ta dana. Xo'p, A6imiz minus 3. Xo'p, 5 kara 0.2 1 bo'ladi, demak minus 4. Minus 4. Xo'p, minus 4. Xo'sh. Endi formulaga qo'yamiz. 2A1 demak 2A1 plus n minus 1 d taqsim 2 ko'paytirilgan n teng minus 33. Xo'p, hammasini joyiga qo'yamiz. N ni ko'paytirsak 2A1 demak mana bu yerda A1ni o'chirib tashlaymiz. A1ni o'chiramiz va minus 4 ni A1 joyiga qo'ysak minus 2 ko'paytirilgan 4 deymiz. Xo'p, D ni ham olib tashlaymiz birdaniga. D imiz bizda 0.2. 0.2. Xo'p, hammasini bo'lib chiqsak. Xo'p, 2 bilan bu 2 qisqarsa minus 4 n ko'paytiramiz. 0.2 ni 2 ga bo'lsak 0.1. 0.1 n ni n ga ko'paytirsak 0.1 n kvadrat. 0.1 n kvadrat. Xo'p, 0.1 n ni minus 1 ga ko'paytirsak minus 0.1 n. Mana bu yerda shu qoldi. Minus 33imiz plus 33 bo'lib keladi. Teng 0 ga. Xo'p. Xo'sh, hammasini 0.1 ga ko'paytirib yuborsak, 10 ga ko'paytirib yuborsak n kvadrat minus 41 n 41 n plus 330 teng 0 bo'lib qoladi. Xo'p, yig'indisi demak 41 ga, ko'paytmasi 330 ga teng bo'lgan son bu 30 va 11. Ajo. Keyingisi, xo'p, fx teng x kvadrat minus 6 funksiyaning eng kichik qiymati a bo'lsa, a ning qiymatini toping. Eng kichik qiymat bo'lishi uchun x kvadrat mana bu 0 bo'lishi kerak. Demak, shunda eng kichik qiymat, ya'ni minus 6 ni qabul qiladi. Eng kichik qiymatimiz a ga teng bo'lsa,
Yani a'mız minus 6'ya teng bolsa deyil yaptı. F a'nı topping. Yani f minus 6'nı topşumuz gereken. Hop. X joyga minus 6 koysak minus 6'nın kvadratı 36. Ondan 6 dersek 30. Cevap b. Kengisi. Silindir sferaga taşkı çizilgen. Hop. Silindirimiz demek sferamız borakan bunga demek. Mana shunaqa holat umumiy holat ko'rinishi. Hop, sfera sirtining yuzi, sfera sirtining yuzi, ya'ni 4 pi r kvadratimiz teng ekan 32 pi ga sfera sırtı. Bu bilan bu ketdi. 4 bilan 32 qisqarsa r kvadrat teng 8. Xo'p, silindrning to'la yuzini topishimiz kerak ekan. Silindrning to'la yuzini topish uchun silindrning to'la yuzi, xo'p, tepada va pastda. Xo'p, bittasini aytib qo'yaylik. Birinchi, bu ko'rib turganlaringizdek silindrning o'q kesimi kvadratdan iborat, ya'ni hashimiz 2r ga teng. Xo'p, formulasi 2πr r plus h bo'ladi. Mana to'la sirtining yuzini topish. Xo'p, endi hashimiz 2r ga teng bo'lsa, mana buni o'chirib, hashni o'chirib 2r yozaman. 2r. 2r ga r ni qo'shsam 3r. 3r ni 2πr ga ko'paytiradigan bo'lsam 6πr kvadrat. Xo'p, r kvadrat 8, 6πr ga ko'paytsak 48 deb javob. To'g'ri burchakli uchburchakning o'tkir burchagi 60 gradusga, gipotenuzaga tushirilgan balandlik 6 ga teng. Berilgan uchburchakning kichik katetini toping. Kichik katetini toping. Mana bu 60 gradus ekan. Gipotenuzaga tushirilgan balandlik esa 6 ekan. Mana 6. Kichik katet. Mana bu to'g'ri burchakli uchburchakka qarasak, hop, mana bu. Kichik to'g'ri burchakli uchburchakka qarasak, mana bu bizdan so'ralgan kichik katet. Hop, mana bu 60 gradus aytadi. Hop, sinus 60 gradus aytadi. 60 gradus. Qarshidagi katet 6 ning gipotenuza x ga nisbati deydi. Sinus 60 gradusda bilamizki izosti 3 taqsim 2 ga teng. Xo'p, 6 bilan mana bu izosti 3 qisqarsa 2 izosti 3 bo'ladi. 2 izosti 3 ni 2 ga ko'paytsam 4 izosti 3 bo'ladi. D javob ekan. Xo'p, minus 12, u 13, minus 15 vektorni o, x, y tekislikdagi proyeksiyasi bo'lgan vektorni toping. Xo'p, demak, x va y qiymatlarini olamiz, z qiymatini shunchaki o'chirib qo'ysak bo'ldi. Minus 12, 13 va 0. Chunki z ning x o'qda ham, y o'qda ham proyeksiyasi bo'lishi mumkin emas. Xo'p, menimcha bu misolga to'xtalmasak ham bo'ladi. Xo'p. Bu misolga to'xtalmaymiz sindan ham. Keyingi savolga o'tamiz. Magazinda birinchi kuni tarvuzning 48% sotildi. Ikkinchi kuni qolgan 117 ta tarvuz sotildi. Xo'p, birinchi kuni nechta tarvuz sotilgan? 48% nechta bo'ladi? 52% 117 bo'lgan bo'lsa. Xo'p, 48 bilan bu qisqarsa, ikkalasini ham 4 ga bo'ladigan bo'lsak 13 13 12. Xo'p, bilamizki bu bilan buni ko'paytirib 13 ga bo'lishimiz kerak. 117 ni 13 ga bo'lsak, adashmasam 9 9 ga 12 108. 108 da bo'lish kerak ekan. Xo'p,
Keyingisi. To'rtinchi yildiz, to'rtinchi yildiz, to'rtinchi, to'rtinchi. Hammasi to'rtinchi yildiz ekan mana bular. Kelinglar mana shu bitta belgilashga to'lsak. To'rtinchi yildiz ostida x ni kelinglar mana shuni a deb olaylik. Endi yozishga qulayroq bo'lishi uchun faqat. To'rtinchi yildiz ostida y ni esa b deb olaylik. Shunda. A ning beshinchisi plus A, B'nin 4'incisi minus A'nı 4'incisi B minus demek B'nı 5'incisi. 5'incisi. Hop, mahrajda A kvadrat minus B kvadrat. Köpeytirilgen A plus B. Hop, A plus B bilan mana bu qisqarib A minus B qoladi. Hop, bu yoqda ikkalasini A ni olib chiqsam, mana birinchi, mana bu ikkalasidan. Hop, A ni olib chiqsam, demak A ni 4-inchisi plus B ni 4-inchisi. Minus B ni olib chiqsam, minus B ni olib chiqsam yana xuddi shunaqa holat. A ni 4-inchisi, B ni 4-inchisi. Ikkalasidan ham demak, A ni 4-inchisini A ni 4-inchisi minus A plus B ni 4-inchisini olib chiqib, bu yoqda A minus B ni qoldirsak bo'lar ekan. A minus B. Bu mana bu mahrajdagi A minus bilan mana bu A minus B qisqarib, A ni 4-inchisi plus B ni 4-inchisi. Demak, mana A'ni 4-inchisi deyapti, buni 4 ga ko'paysak x bilan y ning o'zi qolar ekan ajoyib. Parallelogramning tomonlari 12 va 16 ga teng, o'tmas burchak 150 gradusga teng. Barcha burchaklarning bisektrisalari o'zaro kesishib, to'g'ri to'rtburchak hosil qiladi. Shu to'rtburchakning yuzini toping debdi. Yuzini toping. Hop. Mana bu yerda bitta narsani olib olaylik. 12 bilan 6 va 150 gradus haqida gap ketyapti. Hop. To'rt chiqadi, mana javobi. To'rt chiqadi. Hop, 4 chiqadi. Hozir xato chizib qo'yish shekilli. Hop, shunday chizib qo'yaylikchi. Hop, mana bu bitta bisektrisa. Mana bu ikkinchi bisektrisa. Mana bu 3-inchi bisektrisa. Hop, mana bu 4-inchi bisektrisa. Va mana bu burchaklar hammasi 90 gradusda. 90 gradusda. Hop, bu tomon 12. Keyingi tomon adashmasam 16 edi. Shunaqa ekan. 16. Xo'p, bizda mana bu burchak bilan mana bu burchak bir-biriga teng. Xo'p, chunki parallelogramda ikkita tomon parallel. Bu bilan bu teng bo'lsa, bu bisektrisa bo'lsa, mana bu burchak ham teng. Mana bu burchak bilan mana bu burchak bir-biriga teng bo'lsa, bu 12 bo'lsa, demak, mana bu ham 12 bo'lib qoladi. 12. Xo'p. Endi bu yoqda ham xuddi shunaqa, mana bu ham 12 bo'lib qoladi. Bu ham 12. Shundan 12 12 ligidan, xo'p, o'shi 16, 12 ga 12 ni qo'shsak,
12, 12 bulsak 24. 24'dan 16 ne yersek 8. Demek bana bu küçükine gene joy 8 buldum. Bana bu yem 8. Yem 8. Hop. 8. Hop. 8, 12 vuruşun bana verem 4 vuruş gerek. Bana verem 4 vuruş gerek. Hop. Bana verem 4. Bana verem 4. Ve bana bu burçak 30 grad. Bana bu 15 grad. 15 grad. Hop. 15 grad. Hop. Bana bu burçaktan. Bana bu burçaktan bana bunakı pirpnikler çıraman. Pirpnikler. Ve itibarlı tamamı bana bu tort. Tort. Bana bu tort burçakının yüzünü tapış gerek. Hop. Bana bu A, bana bu B. Bana bu tort burçakının yüzünü tapış gerek. Tort burçak bu. Hazır bulunayım. Kaçandır bir günü berber baygısız berber şun bir bakar falan günü kelerdi. Tamam. Hop, ana endi. Tort bo'ldi. Bu mana buni topishimiz kerak. Buning uchun mana bu. Mana bu A. Mana bu e'tibor beramiz. Mana bu 75 gradus. Hop, mana bu 4. Hop, sinus 75 gradus aytadi. Sinus 75 aytadi. Hop, qarshisidagi katet. Mana bu B, B, bu mana bu ham B bo'ladi. Qarshisidagi katet B ning gipotenuza 4 ga nisbati deydi. Keyingisi. Mana bu 15 bo'lsa, sinus 15 aytadi. Qarshisidagi katet. Qarshisidagi katet A ning 4 ga nisbati. 4 ga nisbati. Mana sinus 15 ning qiymatini bilamizki, hop, kosinus sinus 75 sinus 75 degani kosinus 15 degani. Kosinus 15. Bizdan hop, agar A'ni topadigan bo'lsak, demak 4 ko'paytirilgan sinus 15 bo'ladi. Sinus 15. Hop, B'ni topadigan bo'lsak, 4 ko'paytirilgan kosinus 15 bo'ladi. Sinus 75 ni kosinus 15 ga almashtirdim. Endi mana bu bo'yalgan sohaning yuzini topish uchun A bilan B'ni ko'paytiramiz. Esting, A B. Hop, 4 kere 4. 4 kere 4 emas, 4 ni olamiz. 4 kere 4 8. Hop, 2 sinus 15, mana o'zi 4 kere 4 16 bo'lardi da 8 ko'paytirilgan 2 deb olamiz 16 ni. İkisini sinüs 12 sinüs 15 kosinüs 15 bu sinüs 30 ni berib qoladi. Sinüs 30 grad. Sinüs 30 graddagi qiymatni bilamizki 15 1 / 2 ga teng.
sakkizga ko'paytiradigan bo'lsak, 4 ni qabul qilar ekan. Javob 4. Hop, 89. Soatning soat mili 14 gradusga burilganda burilganda minut mili necha gradusga buriladi? Soatning soat mili soatning soat mili 14 gradusga burilganda minut mili necha gradusga buriladi? Hop, demek soat mili mana shu turganda 14 gradusga burilganda 14 gradusga burilganda 14 gradusga burilganda hop 14 gradusga burilganda demak minutning minut mili necha gradusga buriladi? Hoş, hoş, hoş. Saatinin saat mili 14 gradusga buruşumuz gerek. 14 gradusga buruş için. Hop. Demek anlaka. Hop. Anlaka. Anlaka. Hop. Bu demek 90 gradus. Haması. Haması. 30 gradustan. 30 gradustan. Xo'p. Agar soatning soat mili 30 gradusga burilsa, mana misol uchun mana bu yerda 12 da turgan edi, 12 da u 1 ga o'tishi uchun 30 gradusga burilish kerak, 30 gradusga. 30 gradusga burilganda, 30 gradusga burilganda, ya'ni 1 soat o'tganda minutning minut mili, minutning minut mili 360 gradusga buriladi. Demak bu soat uchun, soat uchun, bu minut uchun. Xo'p, endi bizga savol beryapti. 14 gradus burilganda bu necha gradusga buriladi degan savol qo'yilgan. X teng 360 ko'paytirilgan 14 bo'lingan 30. Bu bizga 168 gradusni beradi. Chunki 360 ni 30 ga bo'lsak 12, 12 ni 4 ga bo'lsak 168 bo'lar ekan. Xo'p, tanginiz pi taqsim 9, tanginiz 2 pi taqsim 9, tanginiz 4 pi taqsim 9. Bu degani tanginiz xo'p 20 ko'paytirilgan tanginiz 40 tanginiz 40 ko'paytirilgan tanginiz xo'p 80 degan ekan. Xo'p, tanginiz 20, tanginiz 40, tanginiz 80. Buni adashmasam, tayyorini qasi ham bo'lsa kerak, hozir formula kitobchasini bir qarab ko'ramiz, bo'lmasa yechib chiqaramiz. Bu juda uzun solib ketadi. Hozir ko'ramiz. Agar tanginizlik tayyor ifodasi bo'lsa, olib qo'yamiz, bo'lmasa yechib ko'rsatib turamiz. Xo'p. O'zi tanginizni sinus deb olsagan bo'ladi. Sinus 20 taqsim sinus 40 va sinus 80 taqsim kosinus deb ketsak ham bo'ladi. Xo'p. Mana pi taqsim 7 lardek bor ekan. Mana bu yerda bor ekan, e'tibor beramiz. Sinus. Xo'p. -x, -x. Xo'p, mana bu yerda ham, mana bu narsa ham bor ekan. Xo'p, mana bundan foydalanaylik. Sinus 20, sinus 40.
Üstaz, Azra ne güzel. Lan bey. Tengeriz 3 alfa gedin eke. Tengeriz 3 alfa gel. Kom, ma mına kısa gel. Mama yok. Ozu, tayyor anakası bugün için Azra ürün çağlayan üstü yaptı. Demek sinüs 20 yazamız. Kom, hamasın anakası var. Ki, avval kiltirip çıkarıp koyulgen anakamız var. O'tgan marta ham buni darsda ko'rgandik. Hammasini maydalab chiqargandik. Bu safar o'sha narsani qop. Ko'rib ketaveraylik. Mayli, foyda bo'lsa foyda, zarari yo'q. Cosinus 20 deymiz. Cosinus 20. Bu cosinus 80. 40. 40 ko'paytirilgan keyingisi cosinus 80. Cosinus 80. Hop. Cosinus 20, cosinus 40 va cosinus 80 ni hisoblash uchun biz anaqa formuladan foydalanamiz. Ikki tomonni mana shu umumiy holatda mana shuni agar a deb belgilab olsak, a deb belgilab olsak va ikki tomonni 2 sinus 20 ga ko'paytirsak, e'tibor beramiz, 2 sinus 20 ga ko'paytirsak shunda nima bo'ladi? Xo'p, tenglikning bir tomonida a ko'paytirilgan 2 sinus 20 bo'ladi. 2 sinus 20. Xo'p, bu yerda 2 sinus 20 bilan cosinus 20 ning ko'paytmasi sinus 40 ni beradi. Sinus 40 bilan cosinus 40 ning ko'paytmasiga 2 bersak, endi bu yoqqa 4 beramiz. Bu yerda esa sinus 40 bo'lgan edi. Oldiga yana bitta 2 berdik. Keyin mana bu 4 qilib qo'ydik. 2 sinus 40 cosinus 40 sinus 80 ni beradi va 2 ga ko'paytirsak, 2 ga ko'paytirsak. Xo'p, mana buni endi 4 ni 2 ga ko'paytirsak, bu 8 bo'ladi. 8. Bu yerda esa sinus 160. Keltirish formulasidan ko'rganmiz, sinus 160 bilan sinus 20 ning qiymati bir xil. 1 bo'ladi. 8 bu yoqqa bo'lishib o'tsa, a teng 1 taqsim 8 ga. Ya'ni maxraj 1 taqsim 8 bo'ldi. Xo'p, sinus 20 ko'paytirilgan sinus 40 ko'paytirilgan sinus 80. Xo'p, mana bu formulaga ham tushadi. Mana bu. Xo'p, mana bu yerda, demak 20 kelyapti. 20 60 dan 20 ni olsak 40, 60 ga 20 ni qo'shsak 80. Formulaga ko'ra. Xo'p, 20 ni 3 ga ko'paytirsak 60, sinus 60 da ildizasi 3 taqsim 2 bo'ladi-da. Demak, mana bu 4 bilan ko'paytirib 8 bo'lib qoladi. Xo'p, shundan xo'p yo'da ekan bu. Surat ildizasi 3 taqsim 8 bo'ldi. Mana ortish narsalarni o'chirib tashlaymiz. Demak. Mana bular kerak emas. O'z biror tas kerak emas ekan. Xo'p. Surat ildizasi 3 taqsim 8 bo'ldi. Maxraj o'z qo'yak ildizasi 3 taqsim 8 taqsim 1 taqsim 8. 8 bilan 8 qisqardi. Ildizasi 3 ni 1 ga bo'lsak, ildizasi 3 ning o'zi. Mana. Xo'p. Mana shunaqa bo'ldi. Keyingisi sinus 900 gradusni toping debdi. Xo'p, demak sinus 720 ni tashlab yuboramiz. 900 dan 720 ni olsak demak 180 bo'ladi. 180 gradus. Sinus 180 gradusda 0 ga teng. Xo'p, sport jamoasi 32 kishidan iborat. Jamoaga sardor va unga yordamchi tayinlash uchun 2 kishini
Neçkil usul bilan tanlashimiz mumkin? Xo'p, sardor bor, yordamchi bor. Sardorga 32 ta imkoniyatimiz bor tanlashga. Yordamchiga esa 31 ta. Chunki biz sardorni tanlab bo'lganimizdan keyin o'sha sardorning o'zini yordamchi qila olmaymiz. Shuning uchun 32 ko'paytirilgan 31 bo'lsa, demak to'qqizi 92 bo'lar ekan. Sajo. 14 burchakli prizmaga ko'pi bilan nechta diagonal kesim o'tkazish mumkin? 14 ta. 14. Hop, 14 minus 3 taqsim 2. 14 bilan 2 qisqarsa 7. 14 dan 3 ni ayirsak 11, 7 kere 11, 77 bo'lar ekan. Xo'p, mana shu ayir 2n plus 4 taqsim 3 kasr. Mana shu ayirmadan katta bo'ladigan n ning barcha qiymatlarini toping. Katta bo'lsin desa, mana buni qilib qo'yamiz. Xo'p, hammasini 6 ga keltiradigan bo'lsak, umum xarajga. Demak, 4n plus 8 katta. Mana bu 3 tadan bersak 3n 3n minus 6. Mana minus 6 plus 2n bo'lar ekan. Minus 6. Hop, minus 6 deb plus yozib yubordik. Minus 6 plus 2n. Hop. Bu yoqda 5n, 4n deb bu yoqqa minus qilib o'tkazib kelsak, bu yoqda n qoladi. 2 ta minus 6 ni bu yoqqa plus qilib o'tkazsak, 20. Demak, n 20 dan kichik bo'lishi kerak ekan. Xo'p, keyingisi mana shu funksiyaning aniqlanish sohasini toping. Sohasiga tegishli natural sonlar nechta? Bu boya ko'rgan misolimizdagi 2 ta chiqdi. Adashmasam 885-chi variantni ko'rdik buni. Xo'p, agar a teng 16 minus x kvadrat, b teng x kvadrat minus 4 va ab natural son ekanligi ma'lum bo'lsa, a kvadrat plus b kvadratning eng kichik qiymatini aniqlang debdi. Xo'p, 16 minus x kvadrat va x kvadrat minus 4 ning eng kichik qiymatini aniqlang. Hop, x kvadrat tuzuvga. Demak, kvadrat ko'tarsak 200 250. Hop, mana bunga t deb qo'yaylik. X kvadrat emas, t. Kvadrat ko'tarish oson bo'ladi. 256. Hop, plus yo minus ekan. Bo'pti, t kvadrat deymiz. Oshirish shartmas. Minus 32 t. Plus t kvadrat plus 16 minus 8 t. Teng. Hop, t kvadrat 2 ta t kvadrat bo'ladi. 2 bo'lsak t kvadratning o'zi. Xo'p, 32 bilan minus 8, ikkalasi minus 40, 2 ga bo'lsam 20. 20. 256 ning yarmi 128. 128 ga 16 ning yarmi 8 ni qo'shsak, xo'p, 128 ga 8 ni qo'shsak 136 teng. Teng 0 emas, hali 0 ga teng emas. Bu kichik qiymatni topishimiz kerak. Kichik qiymatini topish uchun, demak, xohlaganlar xosla olib, mana qo'yish mumkin. Demak, xosla olib 0 ga tenglashtirsak, 2t minus 20, 2t minus 20 teng 0. Bundan kelib chiqadi, t teng 10 ga. 10 ga teng bo'lsa, 16 dan 10 dersak 6 bo'ladi. Xo,
10'dan 4'üne ersek 6 olur. 6'nın kvadratı 36, 6'nın kvadratı 36, 2 arasını koysak 72 olur iken. Hop, A ve B rasyonel sonlar. Eğer A minus ızası 5 kopaytırılırken B şuna kapıladırken bulsa A kvadrat minus B kvadratını topik. A kvadrat minus B kvadrat topik. Hop, A ve B rasyonel son bulsa bana ildizli ifadanı yukatış üçün B'nin cevabı 0 koysak bulalım. B'nin cevabı 0 koysak bu ikilisin kubaytmasını 0 getirin. A ten 5 yok olalım. A ten 5. Hop, B'nin cevabı ilzası 5 koysak. İlzası 5 koysak. Bu meyde. Çünkü B irrasyonel son buluşu mümkün emas. Eğer A'nın uzu rasyonel degen de şuna kısak bolar edi. Hop, kvadratlarının ayırması demek 0 getek. 25 kvadrat 25'ten 0 dersek 25'te uzu bol olur. Hop, 98 demek x y 3 getek olsa demek x y'ler demek istediğimiz yanda bitti 3'te 5, 6. 3'nin 6'ncısı. Minus 10 kubaytırılgen 3'nin 4'ncısı. Hop, 3'nin 4'ncısını çıkarıp olsak. Kubaytırılgen 3'nin kvadratı minus 10. Hop, bu minus 1'de bir adı. 3'nin 4'ncısı minus 81. 6'da minus 1'de minus 81. Sadece o. Hop. A. 6 şunga tengken, B şunga tengken, hop, S şunga teng bo'lsa, A, B, S'nin ko'paytmasini toping debdi. Hop. Demek. A bilan B'nin ko'paytmasi. A minus B, A plus B. Bizga bu A kvadrat minus B kvadratni beradi. A kvadrat minus B kvadrat. 6 darajasida 0,25'nin kvadratı 0,5 qoladi. Endi bilamiz ki 1'nin kvadratı barı 1. Ko'paytirilgan 5'ni çıkarıp olsak bu yerda 6'nın 0,5'incisi 0,5'incisi plus 1. Hop, bu ildizi bildiradi. İlzası da 6 minus 1, ilzası da 6 plus 1. İkisinin ko'paytmasi 5 ko'paytirilgan. Ilzası 6'nın kvadratı 6, 1'nin kvadratı 1, ayırsak 5. 5 kere 5, 25. Hop, rasımda uy maydanının çizmesi tasvirlangan, uyning dahlizi uchun ajratilgan maydanın yüzünü toping. Hop, dahliz uchun topishimiz kerak ekan. Hop, mana bu 3 bo'lsa, demek bu yoq 3 bo'ladi. Dahlizda yana 3'ligini topdik. Hop, 10 metre bo'lsa, ikkisi bir yoqda, 4'ü bir yoqda qolgan bo'lsa, bir yoqqa 4 qopti. 4 kere 3, 12 ekan dahliz. 12 da javob. 101. A va B to'plamining elementlari mos ravishda 48 va 72 sonlarning bo'luvchilaridan iborat. Demek 48 va 72'ye bo'linadigan sonlar kerak ekan. Umumiy bo'lishlarni topishimiz kerak ekan. Xo'p, 48 ham 72 ham 24 ga bo'linadi. Xo'p, 24 degani bu 2 ning kubi ko'paytirilgan 3 ning birinchisi degani. Endi buning natural bo'lishlar sonini topishimiz uchun darajaga bir qo'shib ko'paytirib qo'yardik. Demak 2 ikkalasini ko'paytmasa, demak 8 bo'lar ekan. Xo'p, keyingisi bunu yuqorida ham gaplashgandik-ku. X katta birdan deb ishlaymiz bir safar. X birdan katta bo'lsa, bu bilan bu to'g'ridan to'g'ri qisqaradi va x kvadrat minus x minus 6 teng 0'dan. Bundan x teng minus 2'ye, x teng 3'ye. İkide cevap çıkardı. Hop, eğer x küçük birden deydigen bulsak, bu bilan bu qisqarganda 6 minus plus gelen bitadi. X kvadrat plus x minus
6 tek 0'ya. Bundan x tek 2'ye, x tek 2'ye, x tek 2'ye, minus 3'ye. O birden küçük ne olsun ise minus 3 dolarımız. O birden kette bugün de 3'ü de. Kila kaldı değil mi? 3'ü kaldı. Denglemenin hakiki ildizleri. Hakiki ildizlerini kopya etmez. 3 ve minus 3'ünü kopya etmez. Demek minus 9 bulur. İki. Minus 9. O. Plus 2. Plus 2. O demek 3'te mi saldı? Skenlerimizde hata akıllı gereken. Hop. Umumi halette bugün demek görüşümüz gereken görüşümüz gerek bugün sağlar şularken. Hoş. O bana göründü. Hop. Bugünkü dersimiz şulardan ibaret eken. Saatim 12'de atıptı. Ana kan taşıp koyamız, videonu taşıp koyamız. Ertege kadar kalırsa dersimizde ertrak. 8'de. 8'de yok ki 7 yarımda kalırız. Kiyin, mamınakı 12, yok 12'den atıp kop gitmeyemiz, ertrak olamız. O, bugünce hammaga sağlık, selamatlik. Demek testlerde ertege taşıyımız. Ve videolarda ertege taşıp koyamız. Yine o şey video ve testler boyunca gelmeşi oramız. Hamege sağlık, selamatlik. Yeterlerdi sizin kette rahmet.